2026-yil 12-iyun sanasi Surxondaryo, Denov, Totuvlik mahallada 5 sotik tomorqamiz sotiladi. Свет larimiz bor, jihozlangan. Gaz mana kelib turibdi, mana hamsiyani uyini oldida mana turbada turibdi. Qiziqqan aka-ukalar mol bozor tarafdan kelishda ko'prikdan o'tgandan chapga burilasizlar. Glazniy svetofor tarafdan kelganda baliqxonani ro'parasidan to'g'riga tushgan joyda lokatsiyasi, mana joyimizni holati. 5 sotik точно, mana ограждение qilib o'ralgan. Dokumenti yo'q deydigan aka-ukalarga dokumentni pulini kelishib, xudo xohlasa, mana пустой joyda o'zi dokumentni notariussiz pul sanasangiz ham bo'ladi. Faqat narxini kelishsak, notarius ustida tomorqani gaplashsak bo'ladi. Mana shu polvonlar, yigitlarni oldigacha 5 sotik, pasti yana daryogacha bonus qo'shib beriladi. 2 sotik chiqadi, 2 sotik chiqmasa ham shu 5,5-6 sotik chiqadida jami joyimiz. Qiziqqan aka-ukalar 95 lik kodi bilan 245 90 00 raqamlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Aholi yashaydigan joy, mana katta buyog'i mahalla. Glaznoy deydi. Totuvlik mahalla. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ko'chaga bir qadam.